Tushalaring. Hop, oldim. Hozir. Mana. Bu ko'p-ku. Ay, ko'p emas, Damaschilar nomidan adushu tushoring. Alo, Alo, Damazni qayerga olib ketding? kiradaman, kirada. O'g'lim, Damazni mazaligini ayiz bilib qolmasin-da. Voy, kiranimcha maza ekan. Ye, Alisher, qo'shni yaxshimisiz? Xotinim sizlarnikidanmi? Chaqirib oling. Ha, mana, mana xotiningiz. Menikida nima qiladi xotiningiz? Siz kallangiz ishlatmaysiz qo'shni? Endi o'rtog'i u, sizni xotiningiz bilan shunga birga shekilli deb o'ylabman. Ha, men qo'ying shashilyapman. Bo'pti, keyin Alisher, sen obed paytga bir so'm tashlab ketay, haligi eriyman deyapsiz, shuni. Mana. Yo'q, yo'q, Alisher, bu obedga deyapti. Ha, obedga deyapsizmi? Men. Nimcha ko'p bu? Men ko'p emas, biz Damaschilar mana shuncha pulga obed qilamiz. Bo'pti, shashilyapti. Yo'q. Aka, shar yangi bozor yuramiz sizlar bilan ikki kishi. Onasi? O dadasi, kiradaman. Damaschilar yorvorar ekan pul topishda. O, Damas akalarimizga olsalarmi? Alo, bu Damas Alisher aka. Bu kendi ham va'da Lamas olyapti. E, menga qara, metallaveraman, tushundingmi hozir? Damas berdi o'sha. Nima Damasni olib ketib qolding? Mana uydagi hamma mashinani kalit. Damasga yaqinlashma xotin. Damas kalitini ber. Bermayman Damas kalitini. Nima bermaysan? Abidgacha ikki bes zo'r kira qildim. O'g'lim eshitdingizmi? O'zimizga boshqa Damas olamiz shekilli. Mo kirani gapini tushunib qolibdi. Bermaga Damas kalitini. Ha, kuchimsa Damasizda ketib ol, e? Ketolmaysan, pesha solov. Seni o'rningga bitta odam olaman, pul oladi. O, akalar, bo'sh Damas bormi? Ponni kampli odam bor edi. O, joningdan, ponni kampli desa tugavera olaman-ta. Mana menda aka.